Selamun aleyküm, hürmetli aziz ortaklar. Barcha Ashurali Karim kanalına abonacıları. Avvalambor assalomu aleyküm. Xudo xolosa bugün bana 2022 yıl 6 noyabrga kelib qoldik. Avvalambor ertaga kirib kelyap turgan 7 noyabr bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Дорогие товарищи, сегодня 6 ноября, завтра наши отечественные, когда молодые были, молодости, праздник 7 ноября. Солидарность трудящихся. Поздравляю заранее. Хурмалды урталар, барча эртага байрамларыңызды тарбиялаймыз, чүнки 7 ноябрь күнү канака байрам болар, далада пахталар терилерди ошо күнү. Ош кылынарды, ар битте ар бир бригадада энди ömrümüz dalada ötken yaşlıgımızda işte mektepten çıkardı. 7 Noyabr günü cüde katta bayram dalada albatta aş bulardı. İş abid geçe bulardı. Pakta cevap berardı. Ap gelardı abidden ki nemalardı. Avtobusa pakta görlardı. Bir eslatıp koydum ötmüştü. Barça bizi körüp durgan. Koşun Kırgızistan'daki dostlar. Kırgızistan birinci oruna kedi yaptı hazır. Abunacılar bu işe rahmet. Kırgızistanlılar. Tacikistan'a yakışı kedi yaptı. Kazakistan'a yakışı yetibar yaptı. Barcha Qirg'iz, Qozoq, Turkmanistonlik do'stlar, Rossiya o'lkalaridagi, Yevropa tomonidagi do'stlarimizga alangali salom. O'sha Koreyadagi, Polshadagi do'stlarimiz, Yaponiyadagi do'stlarimiz, mana Afrikadagi doktor do'stim, sog' bo'ling. Salom, men Moskvaliklar. Mana Moskvada o'sha bir singlimiz bor edi, obunachimiz Ashaddiy uylariga ko'chat ekib bergandik, Sanoatxon. Onasi o'tib qopgan ekan, ancha bo'pti, bilmabmiz. Xudo rahmat qilgan bo'lsin, sabr bersin. Kimde ota-onasini o'tganlar Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Hurmatli o'rtoqlar, ancha savollar. Yaxshi o'sha bozorchilik haqida savollar. Qo'ldan kelgancha javob beramiz. Albatta, tabib opa, tabib ona savollariga endi ulgimasak xafa bo'lmaysizlar, lekin albatta bir vaqt soatda bilan ularni hammasi hisobga olamiz, chunki yordamchi yo'q, yordamchi yo'q, o'zim ishlayman. Hozir o'rtoqlar, ayni uzumlarimiz mana. Mana shu uzumlarimiz, mana bu toifa uzumi. Tatib ko'raman obunachilar uchun. Hozir shunday paytki, mana juda ham yaxshigina yomg'irlar yog'di. Hozir o'sha ayni uzumlarni ko'maydigan mahali, bu qachon ko'mi bo'linardi uzumlar? O'zbekistonimiz, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istondagi do'stlarimizga ham. Lekin hozir yomg'ir to'xtagan kuni bo'shatmay ko'minglar. Yana savol berishdi, o'sha Ashurali aka, nimadan oldin? Ko'mishdan oldin o'g'itlash mumkinmi? Yo bo'lmasa bir dorilash mumkinmi degan savollar keldi. Albatta men bir o'sha qadimiy dehqonchilik sirlari kitoblarini o'qib chiqdim va o'sha esladim o'sha dadalarimiz. Men masalan endi 70-chi yillarda esimizni tanigan bo'lsak, unda 10 yashar bola bo'lganmiz 70-chi yillari. O'sha dadamiz yonida yordam berib yurardik mahallada. Bizikida eng zo'r uzum bo'lardi, 70 tiyindan sotardik. Uzumlar zo'r bo'lardi. Men albatta o'sha o'rganib chiqdim, birinchi ishim bo'lmadi. Ashur aka, o'g'itlar nima dorilarni solish kerakmi degan savolga o'sha biz dadamiz rahmatli uzumlarni ko'mishdan oldim. Oltin gugut bilan ozmoz bo'lsa ham oltin gugut bilan sepib chiqardi ustiga. Va o'sha hozirgi kunda ham barcha do'stlar albatta ko'miladiganlardi. Limon u tepada turadigan voyishlarda bu shart emas. Ko'miladigan uzumlarimizni albatta ostiga o'g'itlar, har qanday o'g'it bo'laveradi, go'ng, sosaydan bo'laveradi va ambapos, mana anaqasi kalili o'g'itlar ham bo'laveradi. Bo'lmasa machavina siliter deydi, kalili o'g'itlar, azotli o'g'itlar hamda fosforli o'g'itlarni hozir albatta bemalol solib, bemalol ostiga solibmi? Yo bo'lmasa o'sha solishlarni ko'rsatganman qanday solishlarni? Yo bo'lmasa rezit qilib sepib qo'yibmi? O'sha ko'mib qo'ysangiz bo'laveradi. Yana plus beta oltin gugut masalasi. Oltin gugut eso tayyorlashda oltin gugut masalan 20 soat qaynaydi, 15 soat qaynaydi, shunda eriydi. Qiyin eriydi. Shuning uchun oltin gugutni masalan hozir o'sha uzumlarimizni mana tanasiga o'sha sepib turib, ozroq nomiga o'rtacha uni protsentini ko'p olmas, o'rtacha. O'rtacha degani har bir dehqon albatta biladi. Bolimeniya unaqa ko'p ham emas, oz ham emas. O'sha bir brezit qilib sepib qo'yaverasiz ustiga. O'sha tanasiga ozmi ko'pmi o'rnab qolsa bo'ldi. Tag'in sepish ekan deb rosa polni sepib yormanglar. Ozgina shu haligi bir nima deysam, bu tuzni sepgandek sepib qo'yaveringlar. Tushuntira oldimmi? Uni ko'rsatib sepaysam hozir hidi kelib ketadi. Vaqti kelganda ko'rsatamiz, chunki oltin gugut o'sha erishi qiyin bo'lganligi uchun
Hazır o'sha tanalariga tepib turib ko'msalaringiz hali tanada qoladi. Masalan, hozir mana hozir noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel 6 oy turar ekan ko'milgani holat. 6 oygacha qancha qorlar, yomg'irlar yog'adi albatta o'sha tanaga singib oz miqdorda bo'lsa doliya bo'lsa ham erib o'sha tanaga yopishadi. Ramda o'sha tanaga o'rnashib qoladi oltingi gugurt. Ana endi bahorda ochganingizdan keyin sizga uni zarar tegmaydi, ko'dingizni achishtirmaydi. Bahorda ochganingizdan keyin o'sha tanaga yopishgan, o'sha suvi ozmoz erigan bo'lsa ham tanaga yopishgan bo'lsa, o'sha bahorga borganda, oftob chiqqanda o'sha oltingi gugurt hidi chiqadi. Hidi chiqib, sassiq hid keladi va natijada sizni uzunlaringizni albatta juda ham ancha kasallikdan saqlaydi. O'sha chang shor kasalligidan saqlaydi. Ya'ni ruschasiga aydum maydum degan kasaldan oz bo'lsa ham sizga 10%mi, 20%mi, 30% saqlaganda ham juda ham foydasi ko'p. Zo'r narsa. Shuning uchun oltin gugurt juda ham arzon, qimmatbat. Albatta, sepib ko'mib qo'ysalar juda ham foydasi yaxshi bo'ladi. Chunki o'sha qishda tanaga yopishib oladi hasharotlar. O'sha hasharotlarni yana bir zo'r nimasi borki, o'sha hasharotlar qishda oltin gugurt hidi chiqmaydi-da sovuqda. Tanasiga hasharotlar yopishib oladi. Endi hali yopishgandan keyin ustiga oltin gugurtni ham bilmagan holda yopishib oladi. Uni oltin gugurtga yopishganini bilmaydi hasharot. Bahorda obtov chiqadi-ku. Obtov chiqqanda o'sha isigandan keyin hasharot, o'sha mikrob bizga ko'rinmaydi ham tanasi qiziydi boshlaydi. O't o'zidan Gitler kaput. O'sha bizga foydasi juda ham yaxshi bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar albatta juda ko'pchilik savol bergandi. Mana baforja tushuntirdim. Albatta uzumlaringizni ko'maydigan bo'lsalaringiz o'sha oltin gugurtdan bolimeni qilib o'sha sepib xuddi bir uponi sepgandek qilib yo tuzni sepgandek qilib sepib qo'ysalaringiz, sepib ko'msalaringiz yaxshi bo'laveradi. Chunki uni oddiy hatto o'sha yerlaringizni atroflariga sepib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Chunki u erib ketmaydi, yo'q bo'lmaydi. O'sha bahorda, yozda keyingi yilga juda zo'r natijasi bo'ladi. Dehqonchilik shunaqa narsa. Bildan kelgan narsaga hozir urinishingiz kerak. O'shaning uchun ketishlarni tunov kuni ko'rsatdim. Yana alohida ketishlarni ko'rsataman. Shuning uchun o'rtoqlar e'tibor beringlar. Uzumni ko'maydiganlar albatta oltin gugurt bo'lsa erimasdan o'sha sepib kelgan o'sha ko'mishdan oldin taylariga amafosli o'g'itlar, fosforli o'g'itlar, kaliymi, kalsiymi hammasini o'sha ustiga solib bemalol nima qilaveringlar. Chunki bahorgacha qanchadan qancha yomg'irlar yog'adi o'sha daraxtlarimiz tanasi ochiq u ham badanga o'xshagan bo'ladi. O'ziga so'rib oladi. Chunki qishda daraxtlar qishda ham uxlamaydi daraxtlar, harakat qiladi. O'sha o'ziga semiradi. Tepadagi tomir mana barglari mana sovuqda to'xtaydi o'sishi. O'sha baribir tomiri ozmos ishlab turadi. Shuning hisobiga mo tana semiradi qishda. Shuning uchun o'g'itlarni beraveringlar bemalol. Bersalaringiz ham tayyor erib, eritma bo'lib bahorgacha o'ziga tortib oladi. Bahorda ancha ekonom bo'ladi sizga. Bahorda o'sha o'g'it bermasangiz ham, boshqa bermasangiz ham sizga yaxshi foyda keltiraveradi. Mana o'rtoqlar ozmi ko'pmi? Ko'mishdan oldingi agrotexnikani aytdim. Albatta e'tibor beringlar. Va yana o'sha go'ng, tovuqni go'ngimi, molni porasimi, chalmasimi, go'ngimi, porasimi bemalol solib hozir. Endi solishakanni juda ortiqcha ko'p solmanglar. Kecha bir Qozog'istonlik akamiz To'lanboy akam tovuqni go'ngini nima qilay dedi? Ko'ylab, yo'q, qazish kerak. Ko'ylab solish kerak emas. Hozir shunday ostlariga mana o'sha taylariga solib turib go'nglarni o'sha ko'msalaydan bo'laveradi yoki bo'lmasam ko'milmaydigan uzumlaringizni ostiga tovuqni go'ngimi, molni go'ngimni solib qo'ysangiz, chunki hozir zarar keltirmaydi. Bahorgacha qancha yomg'irlar, qorlar yog'adi, o'sha o'zi singib konsentrat bo'lib tayyor bahorga sizni o'sha uzumingiz zo'r bo'lib ketaveradi. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlar uchun rahmat. Maladeslarni esdan chiqarmanglar. Yana bir do'stimiz yozibdi. Ko'p gapirsa ham domla bo'lish kerak ekan. Domla bo'lishingiz kerak ekan deydi. Masjidda yo'q, masjid bizga qiladigan ishlari bor. Men domla bo'lsam bog'lar qolib ketadi. Shuning uchun uzr endi rahmat maslahat uchun. Ko'p gapirar ekansiz debdi. Dehqonchilik shunaqa. Dehqonchilik men ham sharafli kasb, ham bir sahobi ko'p juda ham, ham bachkana kasb. Chunki ipidan ignasigacha qishin yozin mayda chuydasiga e'tibor, hali yosh go'dakka
qaraganda e'tibor bermasa sizga aytgan hosil olinmaydi. Shuning uchun ko'p gapirib tushuntirmasa bo'lmaydi. Dehqonchilikda kitobda yozilib tushuntirib bo'lmaydi. Mana hozir gapirgan gapimni agar kitobga yozsangiz 5 varaq kitob bo'ladimi? 5 varaq 5 sahifa bo'ladi. 5 sahifani o'qiguncha kallangiz aynib ketadi. Shuni ham tushuna olmaysiz. Shuning uchun efirlar chiqib qoldi. Mana internetda bemalol tushuntiryapman. Mayda chuda ikir chikiri bor. Shuning uchun dehqonchilikda ko'pchilik ashraka o'rgating deydi. Yo, o'rgatinga birdaniga o'rgata olmayman. O'sha kanalimni ko'rib borsalaringiz, hamma 20 kruglogod har bir o'sha agrotexnika ichida bor albatta. Yana yangiliklar bor, xudo xolasa. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Ko'chatlar haqida alohida gaplashamiz. Alohida kanal ochaman. Agro Ashur degan, xudo xolasa, keyin e'lon qilaman. Shunda faqat ko'chatlar kirasizlar. Unga tabiblar mayli endi. Nariga Agro Blogger UZB kanalim tabiblar bo'lib ketdi aralashib, qaysi biriga javob berishga bilmaysiz. Endi alohida faqat shu bog'dorchilik kanali ochamiz. Shuning uchun o'rtoqlar, omon bo'ylar. Mana o'sha bizga o'sha qirg'iz do'stlarimiz sovg'a qilgan qalpoqlar to'yda borganimizda qadam joydan kelgan. Bu biz baribir ham birodarlar hurmat qilamiz. Buni juda ham mazza qilib kiyaman. Qishda ham, yozda ham zo'r qalpoq. Qishda sovuq o'tmaydi, yomg'ir o'tmaydi, yozda bo'lsa salqin bo'ladi. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Maladets esdan chiqarmanglar. Omon bo'ylar. Yaxshi kunlarni ko'rishaylik. Erimasdan uzumlarni ko'mib, o'g'itlarni berib, zarar qilmaydi. Go'ngni normadan ortiq sotib qo'ymang. Bahorgacha erib ketadi yomg'irlarda. Hozirgisi zo'r bo'ladi. Rahmat e'tiborlar uchun. Maladets yana esdan chiqmasin. Barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimizga ashurlagadan salom. Ya'ni o'zimizning mahalladagilarga, Polasonliklar, Oltariq, Tirtir mahallasidagilarga Yunusali do'stimiz ko'rib turardi, ko'rib turgan bo'lsangiz, Yusuf tog'onda Minavar xolamning o'g'li Yusuf bo'y. Nima? Yunusali meni hech gapirmaysiz dedi, mana gapirib qo'ydim Yunusali. Juda ham ashaddiy obunachimiz, opa uyimiz yaqin u. Ko'rib xursand bo'ladi. Barcha bizni ko'rib turgan mahalladoshlar, yurtdoshlarimizga ashuralardan alangalik salom. Rahmat e'tiborlar uchun. Ko'rsatuvlar davom etadi. Ko'rib-ko'rib sizlar bizni qo'llab, maladesa bersalar. Bizning kanal rivojlanadi, yangiliklar juda ham ko'p. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar.